raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shahmatun birinchi doston. Xuanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib, kitob chop etdi. Kompas bilan chimni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. O'zbekiston qadimiy diyor, bamisli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlaring nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zim kutardi g'arbu sharq ilhaq, tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi, Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir, har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlimus bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi Mashriq, Sharqning dahosidan yuksaldi Mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu.
Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikladi qad. Chin nurumga ko'prik bo'ldi Samarqand. Kun chiqar yoqlardan, kun botar tomon, qo'ng'irog'im chalib yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, kulchilar. Barchasin tilagi hamkorlik edi. Murodu maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turron. Abu Nasr Iroq, Xorazmiy zehnim, Forobiy hikmatin beshigi shu yurt. Farg'oniy, Beruniy donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fitti kitoblaring nuri shundan taraldi. İlk noda chizig'im, aljabr ilmim, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi. Yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi sohibqiron Muzaffar Temur. Jaholat lashkarim tormor etdim. Sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdim. Aytdim, qudratimdir faqat adolat. Adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon naslidan Sulton Ulug'bek. Ki olam ko'rmadi Sulton Alibek. Rasad kim bog'lamish zebi jahondir. Jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi Rasad. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy shiddati.
ta hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ishq sirin ochgani keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demakki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi farzona bo'l, shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqilni barbod qil, surub doston nukta bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi, ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir haq, faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadi, quyoshga intilgan guldek so'lmadi. Bu orzu Navro'zni tilni uyg'otdi, vatan hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol, ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod, ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda bobolar hikmatin nuri ko'ringay. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin qo'ri qo'yingay. Zamonlar o'tacak quyun singari, necha yulduz so'nib tamom yitacak. Toki O'zbekiston ozod va obod, bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti ozod hur diyor, bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalib qadim marokand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi tengsiz registon, sizga quchoq ochib aytar marhabo. Mehmon do'st va saxiy yurtning